Qizim. Kim ketdi? Tohir opa ketdi. Momcha to'lchilamasa kerak. Kattasan keyin, man keyin aylan. Keyin kimdir keldi. Sovchilar keldi. Voy, yaxshimisizlar, kelinglar. Yaxshimiz, Egachi. Yaxshimiz. Biz qulchilikka keldik yuzga. Voy, keling. Lallaymi bo'ling, dadasi. Kelinglar, kelinglar, o'tinglar. To'rga o'tinglar. Eshitaman. O'tinglar. Homil, ana erkaklardan bo'lsin. 2 yosh baxtli bo'lsin. To'g'rimi, dadasi? To'g'ri. Men qarayman. Xullas, egachi, bizni bog'imizda bir gul bor. Sizni bog'ingizda bulbul bor. O'sha bulbullarni biz ko'rgani keldik. Chaqiring. Gul, bulbul, mani ikkita o'g'li bir qaysi biri ekanlaring? Egachi, ikki o'g'lingizni chaqiring. To'g'rimi, dadasi? To'g'ri, ikkisin. Elyorjon, Labbay. o'g'lim chopib chiqing. Alaykum assalom. Mana bu. Biram dono, aqlli, hamma Egachi, uyda. keyingi o'g'lingizni chaqiring menga. Shunaqami? Dilyor, chopib chiq. Surling. Biram o'jar, biram qaysar 7-sinfgacha o'qidi. Bo'ldi, o'qiyman deb turib oldida. Men hayronman bu bolaga. Tushunmayapman nima qilishni. Ilohi amin. 2 yosh qo'shgani bilan qo'sha qarisini shu xonadonlarda ham to'ylar bo'lsin. O'zim o'qitib olaman. Turing, dadasi. Sovchilar uyimizga har kun kelar. 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4. Bo'g'ilib qoldik. Ha, bo'g'ilib qoldik. Voy, nima bo'lyapti? Ya, keldilarmi Bemalol xo'ja? Qatlarda yuribsan? Siz, ha? Nima deysiz? Salomingni pishirib ye. Qatlarda yuribsan? Ha? Yangi yil kuni ham kelmading, 12da ham kelmading. Nima bo'ladi telefoning o'chiq? Bizga doiradan tashqari bo'lib qolganmi hamma yo'q? Men tushunmadim, qatlarda yuribsan sen? O'rtog'im kededim, voy. Nima o'rtog'ing ham zo'rg'ami senga hozir? Yo'q, o'rtog'im kededim. Nima qildi o'rtog'ingnikida? O'rtog'im ketadi, yangi yil. Soat necha bo'lgan bilasanmi? Yo'q. Ha? Bir kecha o'tib ketdi. Bugun necha? 31-dekabr. Yo'q, 2-yanvar. 2-yanvar? Nima de? Ay, yo'q. Qatlarda yuribsan? O'rtog'im kededim. Nima qilyapsan o'rtog'ingnikida? Mayli, bunday yuruvdim o'rtog'im ketadi. Ay, lekin qornim yomon ochdi, biron nima bor. Bora xolodilnikni och. Hamma idishda olivye. Olivye o'z Natashanikida ham olivye keldi. Nima deding? Ay, Natash. Voy, nima bu? Qilchi. Bu nima bu? O'rtog'imniki qolib ketdi. Qanaqa o'rtog'ingniki? Qanaqa o'rtog'ingniki? Bilasanmi nimaligini? Parazit. Nima mana? Qani mashinang kaliti? Ha? Mashinang kaliti qani dedim. Mashinada kelmadim lekin. Olib kel yoqqa mashinang kalitini. O'rtog'imnikida mashina. Nima Ber yoqqa qo'limga. Dedim dedim senga. Eshak. Mashina ham hech narsa yo'q. Bir hafta домашний арест. Tushundingmi? Eshak. Mana sen. Mana senga eshak. G'ayra g'ayradan.